Nigor opa, mana biz 3 kun davomida retreat da birga bo'ldik. Ulkan Zomin tog'larida, Zomin tog'larining o'rtasida 3 kun davomida hammamiz bir jamoa jipslashib ketdik. Va o'sha retreat davomida siz birinchi kun kelganingizda qanaqa maqsadlar bilan keluvdingiz va nimalar ololdingiz? Qanaqa bilimlar ololdingiz? Qanaqa natijalar bo'ldi sizda? Mana shu olgan bilimlaringizni biz bilan bo'lishishingizni xohlardim. Assalomu alaykum. Feruzaxon, kattakon rahmat. Avvalambor mana shu intervyuga taklif qilganingiz uchun. To'g'risini aytsam, bu Zomindagi retreat menga surpriz bo'ldi. O'ylamagan edim bu retreatga kelaman deb. Allohga behad shukronalar bo'lsinki, mana shu yangi ilmlarni olish menga nasib qildi. Shahnoza ustozimizni mana shu retreatni reklamasini bergandan keyin tasavvur qila bilmaysiz qanaqa xursand bo'lganimni. Chunki juda xohlagan edim. Aynan shu retreatni olishni. To'g'risi bu yerda kelgandan keyin bilimlarim yangilandi. Man maslahat beraman, har bir inson mana shunaqangi tabiat qo'ynida ilmlarni olish kerak ekan, o'zi bilan ishlash kerak ekan. Shunaqangi energiyaga to'lib ketyapman, to'g'risi bu energiyalarni berishim kerak. Tasavvur qila olmayman. Maslahat beraman, bunaqangi retreatlarni mana kecha guruhga aytdilar, 3 oyga bir yo'q, 1 oyga bir berish kerak. Mana shuna psixolog jamoasi, umuman insonlar har birimiz yig'ilib energiya ayirmashishimiz kerak bo'ladi. Chunki bu yerda hamma rivojlanganlar shunaqangi katta aurani his qilyapman. Rahmat e'tiborlaringiz uchun, salomatsizlar. Sizga ming rahmat. Biz bilan birga bo'lganingizdan, mana shu retreatda birga bo'lib, biz bilan bilimlaringizni ulasha olganingiz uchun va bilimlar ololganingiz uchun, natijaga erisha olganingiz uchun. Salomatsiz asalim.